Xo'p, kontrast kuchi. Kontrast kuchi nima degani? Siz narx berayotganda yoki mahsulot berayotganda uni yaxshiligi qachonki solishtirganda bilinadi. Yoki narx jihatdan avvalgisidan farqini ko'rsatib bersangiz bilinadi. Misol uchun, shuni o'tib ketyapsiz. Bitta mahsulot turibdi. Misol uchun Rasulov eshiklar turibdi misol uchun. O'rtacha qancha eshiklaringiz narxi? 2,5 milyondan 10 milyongacha ekan. Xo'p, o'rtachasi zo'rlar 5 million ekan-da. 5 million narx turibdi. Doim 5 million sotib ketilgan, sotib kelingan nima deydi? Eshiklar. Endi qurilish odam hayotda kamdan-kam bo'lgani uchun quruvchilarga muhimroq narsa. Bular doimiy ravishda eshikka murojaat qilgani uchun shunday lentada o'qib qoldingiz, 5 million turibdi, x qilingan 2,200,000. Siz hozir aynı holatda Rasul eshiklarga ehtiyojingiz bo'lsa bo'lmasa, yana qachon 2,200,000 bo'ladi deb turib, shaqlatib olishga moyil bo'lasiz. Ya'ni sizda u narsaga o'zi sotib olishga hojat yo'q. Sam Altman'ın kitabı gibi hali ko'p murojaat qilamiz. Umuman savdo sohasida ishlaydigan ko'pchilik o'qishni tavsiya qilamiz. Taytni astatka tovar qolib ketgan bo'ladi, parashokt. Juda ko'p. O'shani oladi-da, Walmart'ta oldiga tog'da uyib qo'yadi. Va juda mizerni summa qo'yadi, sotadi. Xo'p, avvalgi narx yozilgan, X qilingan, hozirgi narx yozilgan. Odamlar yana qachon bunaqa narx bo'ladi deb olib ketishadi. Buni ko'pchilik ishlatmagan uchun tushunmaydi, tushunarli tilda gapiraman. Hozir Toshkentda kola narxi 9,000. Tasavvur qiling, Toshkentda shu trening o'tyapti, Hiltonda bo'lyapti o'xshaydi ekan. Shunda chiqishingizga kolada bitta tog' qurilgan, shu yerda 9,000 x qilib 5,000 yozib qo'ygan bo'lsa, faqat bir kun deyilgan bo'lsa. Agar siz grip bo'lgan taqdiringizda ham, g'irt sovuq kun bo'lsa ham shu ko'targanishni olib ketishga moyil bo'lasiz-da. Unga ehtiyoj bo'lsa bo'lmasa, uyda sizda mehmon kutsa kutmasa, yaqin o'rtada buni ishlatishga ehtiyoj bo'lsa bo'lmasa, mereperiyada bo'lsa bo'lmasa, siz shuni ikki blokda olasiz, olib ketasiz. Chunki nimaga? Odamlar o'zi aslida o'zini nima xohlashini o'zlari ham bilishmaydi dedi. Steve Jobs aytgan gap. Sen ularga ko'rsatishing kerak dedi. Ya'ni hozir marketing 3.0'dan buyog'i sun'iy talab yaratishga fokusni qaratib yuborishdi bular. Odamlarni mana Google, Facebook, mana shu dasturlar sizni to'liq o'rganib bo'lishgan, qayerga like bosganingizgacha hammasi datada turadi va o'shanga qarab hatto sizni qarorlaringiz qabul qilishingizgacha ta'sir o'tkaza oladi ular. Bular hozir shu darajaga chiqib bo'lishdi. Bundan buyog'iga eng qimmat narsa bu data bo'ladi. Ya'ni ma'lumot bilan ishlash İşinizde qanchalik sun'iy intellekt to'g'ri qo'yganingiz bu katta narsa. Siz hamma do'konga bir xil yondasha olmaysiz. Ba'zi birlarda savdo ko'p, ba'zi birlarda kamroq bo'ladi. Agar siz o'zingizni biznesingizni qog'ozga tushirib tahlil qilmagan bo'lsangiz, har bir ishlatayotgan instrumentingiz, xoh marketing, xoh management, xoh boshqa sohada bo'lsin, ishingizga ta'sir o'tkazyaptimi yo'qmi uni tushuna olmaysiz, bila olmaysiz. Korrelatsion analiz degan narsa bor. Bu narsani bilish uchun siz biznesingizni to'liq ko'rib turishingiz kerak, his qilishingiz kerak va sonlarda ifodalanishi kerak.